Assalomu alaykum farzandini istiqbolini o'ylaganlar. Assalomu alaykum bola ta'limiga e'tiborli bo'lgan o'zbegim. Yoshlar telekanalida Rostin ayting tok shousi. Azizlar, bugun sizlar bilan nima uchun o'g'il va qizlarning ta'limiga bir xil e'tibor berish muhim mavzusida suhbatlashamiz. Xo'sh Azizaxon, nima uchun o'g'il bola va qiz bolani ta'limiga muhim e'tibor qaratish kerak? Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, hozirgi kunda dunyoda 262 milliondan ziyod bola maktabga bormaydi. 617 millionga yaqin yosh avlod vakillari qish va oddiy hisoblash ko'nikmalariga ega emas. Ular qashshoqlik, diskriminatsiya, qurolli mojarolar, favqulodda holatlar va iqlim o'zgarishi oqibatlari tufayli azob chekmoqda. Migratsiya hamda majburiy ko'chib yurish jarayonlari ham yosh avlod ta'lim olishiga hozirgi kunda salbiy ta'sir ko'rsatyapti. Albatta, mana shu masalada mutaxassislarimizdan tashrifini ta'minlaganmiz. Aynan o'g'il bola va qiz bolalarni ta'limiga bu darajada muhim e'tibor berish kerak degan so'zlar nechog'liq bugun zaruriyati bor. Ilmda shundayda, uning avvalo dolzarbligiga asoslanadi. Demak, mana bugungi muhokamaga qo'yilgan mavzu qiz bola va o'g'il bola uchun bir xil ta'lim bo'lishi kerakmi? Albatta, ha. O'zbekiston Respublikasida ta'limning barcha bosqichlarida maktabgacha o'rta ta'lim bu majburiy, keyingi oliy ta'lim va oliy ta'limdan keyingi ta'limda o'g'il bola va qiz bola uchun huquqlar bir xil. Endi sharoitlar bu boshqa masala va imkoniyatlar ham. Endi mana yaqinda O'zbekiston Respublikasi prezidenti ilm ahli bilan bo'lgan uchrashuvlarida aytdilarki, davlat dunyoviy davlat konsepsiyasi ishlab chiqilyapti deb. Ana shu mavzuni ichida yana eslatib o'tdilar. Ayol kishi uyda o'tirish kerak, ishlamasligi kerak degan bizga udumlarimizga, an'anamizga to'g'ri kelmaydigan gaplar yuzlanib qolyapti degan. Afsuski, mana bugungi masalani dolzarbligi shundaki, 21. asrga kelib, hozir hamma erkinliklar ta'minlangan bir sharoitda qiz bola o'qib nima qiladi? Nima qilib berardi? Undan ko'ra turmushga chiqsin, bola tug'sin, o'shani tarbiyasi bilan shug'ullansin degan fikrlar ko'payib boryapti. Bugun yoki kecha paydo bo'lgan hikmatlar emas. O'g'lingni o'qitding, o'zingga yaxshi qilding. Qizingni o'qitding ummatga. Yoki o'g'il davlat, qiz ne'mat. Buni mazmuni shundayki, bu azal azaldan mana shu yurt bizga islom dini yetib kelibdiki, ayol kishini ilmli bo'lishiga rag'bat qilingan. Demak, ayol ilmli bo'lsa, demak jamiyat ilmli bo'ladi. Bunga misollarni son-sanoqsiz keltirish mumkin. Mana Singapur mo'jizasi. Ana shundoq davlatda bir avlod davomida 35 yil ichida 65 yildan 2000 yilgacha bo'lgan davrni ichida eng qoloq davlatni o'sha davlat rahbari o'sha paytdagi Li Kuan Yu dunyoni birinchi o'riniga olib chiqqan. Shularni asosiy mezonlaridan biri ayollarni ilmli qilish, ilmli ayollar bilan turmush qurish va ularni farzandini ilmga yo'naltirish, ijtimoiy rivojlantirish agentligini tuzadilar. Buni ko'pchilik haligi Brashni agentstviga o'xshatib tanqid ham qiladi, lekin natija yaxshi bo'ladi. Mana hozirgacha bu shahar davlat birinchilikni bermay kelyapti. Aynan shu ayollarni ilmli qilish va ayol orqali farzandlarni ilmli, ularni ilmga rag'batlantirish, tarbiyalash masalasida ko'p yaxshi ijobiy natijalarga erishib kelinyapti. Yoki biz mana hozirgi kunda o'zligimizni saqlab qolgan holda dunyo hamjamiyatiga integratsiyalashni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Oddiy bir misol Germaniyani olaylik, G'arbiy Yevropa davlatlaridan hukumat a'zolari shu yetakchi kalit postlar deymiz, vazirliklarda ayollar. Keyin katta-katta yirik kompaniyalar ham ko'proq ilmli ayollarni ishga olishga rag'batlantiradi. Sababi ayollarda motivatsiya kuchli, hop, ishlab chiqarish mas'uliyati yuqori. Demak, novatorlik salohiyatlari kuchli bo'lganligi uchun ayollarga ko'proq e'tibor qaratilar ekan. Yirik-yirik sarmoya qiladigan kompaniyalar. O'zimizni jamiyatda ham demak shunday bo'lish kerak. Baxtga qarshi mana bunda uchrab turgan ayollarni uyda o'tirishi, ishlash shart emas, o'qish shart emas degan narsalarga endi bu ba'zi holatlarda uchrayapti, lekin
shu darajada muhokamaga chiqyapti ekan, demak bu masala dolzarb. Umumiy aholini ta'lim bilan qamrab olish borasida-chi? Bu borasida ko'rsatkichlarimiz qay darajada? O'zbekiston Respublikasida aynan ta'lim sohasiga bo'lgan e'tiborda o'sha 97-yilda ta'lim to'g'risidagi qonunni qabul qilinishidan boshlaydigan bo'lsak, aynan qizlarimiz va yigitlarimizni ta'lim olishiga bo'lgan e'tibor, ya'ni gender tengligi ularni shu yo'nalishlarga jalb qilish bo'yicha ishlar o'sha ta'lim to'g'risidagi qonun qabul qilingandan boshlangan. Moziyga e'tibor qilib qaratadigan bo'lsak, Yevropaga biz hozir havas qiladigan bo'lsak, aslida Yevropa, Markaziy Osiyo yoki Osiyo davlatlaridan chiqqan allomalarimiz, erkak va ayol allomalarimizga havas qilib shu darajaga yetirgan. Ya'ni ular tomonidan yaratilgan uslubiy qo'llanmalar, kitob nashriyotlarini o'rganganligini oqibatida Yevropa rivojlanib ketgan desek, mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, o'sha davrda ham diniy e'tiqod, diniy qarashlar yuqori bo'lishiga qaramasdan ayollarni erkaklarning oldida ko'rinish bermaganligiga e'tibor qilmasak, albatta ular ta'lim yo'nalishida, adabiyot yoki falakshunoslik sohalaridagi yo'nalishlarda alohida ilm olib borganlari ham bu sir emas. Mana davlatimiz rahbari tomonidan 2017-yilda shu sohani rivojlantirishda eng quyi pog'onasi bo'lgan maktabgacha ta'lim sohasini rivojlantirishga siyosiy tus berilgan. Ya'ni 2017-yilgacha bo'lgan bizdagi siyosiy inqiroz kichik genofondimizni rivojlanishida bolalarimiz yoki qizlarimizni maktabgacha ta'lim sohasiga jalb qilishdi siyosiy ustuvor yo'nalish sifatida ko'rilib, bu bo'yicha alohida vazirlik tashkil qilingan, yo'nalishlar olib borilgan. Maktabgacha ta'lim sohasidan keyin maktabga bo'lgan qiziqishlarni kuchaytirish va yo'naltirish bo'yicha demak, o'zi ishlar olib borilgan, lekin bu narsani munosabatni o'zgartirish bo'yicha alohida dasturlarimiz demak qabul qilingan. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasida gender tengligi masalasi ham eng muhim ko'rsatkichlardan biri bo'lib, Birlashgan Millatlar Tashkilotiga a'zo bo'lgan davlatlar qatorida O'zbekiston Respublikasida ham gender tengligi bo'yicha alohida hisobot topshiriladi. Bir narsaga e'tibor qilaylik, alohida aytib o'tish ta'kidlash joizki, mana suhbatimizni boshida o'zingiz aytib o'tgandek, har yili Birlashgan Millatlar Tashkilotiga ta'lim indeksi bo'yicha biz hisobot topshiramiz. Bundan tashqari 2017-yilgacha biz Jahon bankining ma'lumotlariga asoslanardik. Ya'ni har bitta davlatda ta'lim berish jarayoni qanaqa, bunga ijtimoiy, iqtisodiy, milliy, ma'naviy va mafkuraviy ta'sirlar qanaqa degan savollarimiz ham bo'lardi. Bu narsaga nimaga men aytib o'tyapman? O'zbekiston Respublikasini boshqa davlatlar bilan solishtiradigan bo'lsak, ta'lim sohasiga bo'lgan yondashuv o'zgacha. Ya'ni yo'limiz ochiq, bemalol ota va onani qiz bola yoki o'g'il bola bo'lishdan qat'iy nazar buni ta'limga yo'naltirilishiga keng yo'l ochilib qo'yilgan. Buni diniy tomonlama ham asoslanib qo'ygan joylari ham bor. Sabab bir kichkina fikr keltiraman. Agar ota-onani mablag'i ikkita farzandidan bittasiga yetadigan bo'lsa ta'lim berishga, shunda ham aytib o'tilyapti diniy tomonlama. Qiz bolaga ta'lim bergin deyapti, sarfla deyapti mablag'ni. Mana qarang, bu diniy tomonlama asoslangan narsalar, diniy ulamolarimiz ham bu fikrlarni aytib o'tib, aynan qiz bola bilan o'g'il bolani ta'lim olishini farz qilib tushirgan bo'lsa, bizni respublikamizda olib borilayotgan siyosat diniy va dunyoviy bilimni bir xillik darajasida olib ketilishi, qiz bola bilan o'g'il bolani ta'lim yo'nalishida bir xil ketishiga sabab bo'lyapti. Mana endi qiziqarli ma'lumot. Birlashgan Millatlar Tashkilotida o'sha ta'lim to'g'risidagi indeksini olib qaraydigan bo'lsak, xo'p, dunyoda deyarli 40 yoki 50% maktab yoshidagi bolalar ilk 1-sinfdan 4-sinfgacha bo'lgan jarayondagi ilmda olib cheklanadi. Bunga ulardagi boshqa davlatlardagi siyosiy muhiti,
ijtimoiy muhiti, ma'naviyati va mafkurasi ham ta'sir qiladi. Ya'ni ongi o'zgarmagan, ya'ni o'sha shunda ketish kerak, ota-bobolarimiz shunaqa bo'lgan, shunda olib ketish kerak degan. Lekin aslini olib qarasak, mana hurmatli ustozlarimiz ham aytib o'tdi. Dunyoning yetakchi davlatlaridan kelayotgan yoki dunyoning yetakchi davlatlarini siyosiy arboblari yoki elchilari aksariyat holatlarda ayol kishi. Yoki mana Birlashgan Millatlar Tashkilotini ham vakolatxonalaridagi xodimlari, boshqaruvchilari yoki rezident koordinatorlari deymiz, O'zbekiston misolida oladigan bo'lsak ham, bular hammasi ayol kishi. Ya'ni siyosiy mavqei darajasi yuqori bo'lganligi uchun, yetarli bilim olganligi uchun shu sohaga yo'naltirilgan va faoliyatini olib bormoqda. Men aytmoqchi bo'lgan narsam, boshqa davlatlar bilan solishtiradigan O'zbekiston Respublikasida bunday taqiq va tazyiqlarimiz yo'q. Ya'ni biz mafkuramiz o'zgarishi, ota-bobolarimiz udumlarida va yo'nalishlarni olib olganmiz. Faqat ota-onalarimizga bitta tavsiya xarakterli gapimiz bo'lardi. Munosabatni o'zgartirish kerak. Bolaga berayotgan ta'lim-tarbiya jarayonidagi munosabatimizni o'zgartirish kerak. Yo'q, shunaqa bo'lish kerak degan jarayon bilan bolani biz qisib qo'yishimiz kerak emas. Albatta, ta'lim-tarbiya jarayonini bir xil bolaga qanday imkoniyat berilgan bo'lsa, qiz bolaga ham shunday imkoniyat berilgan. Shuning uchun bu narsalarda to'siq yo'q. Kerakli dasturlar va ta'lim jarayonlariga integratsiya qilingan dunyo tajribalari bizda bor. Maktabgacha ta'limda ham, maktabda ham, oliy o'quvlarda ham bor. Faqatgina biz bu yo'nalishda olib borayotganligimizda albatta birinchi o'rinda ota-onalarimiz munosabatini o'zgartirib, ta'lim berish jarayonida yondashuvni bir xil qilishimiz kerak. Ota-onalarning munosabatini o'zgartirish dedingiz. Yaqqol dalilni o'qib bermoqchiman. Bugungi kunda muhim yutuqlarimizdan biri maktabgacha ta'lim qamrab olish darajasi bugungi kunga qadar 27.7%dan 74.3%ga ko'tarildi. Bu degani haqiqatdan ota-onalarimizni bu narsaga bo'lgan qarashini o'zgarayotgandan dalolat beradi. Demak, ishlayotgan loyihalar, qilinayotgan takliflar va talablar o'z samarasini beryapti. Endi erkak kishilarimiz o'z fikrlarini bildirishdi. Mavzuyimiz ta'lim ekan, ta'limdan uzoqlashmagan holda biroz norasmiy yondashmoqchiman. Ya'ni ijtimoiy hayotdan kelib chiqib, ayollarimizni xohlaganlari javob berishsin. O'sha avvallari boya ustoz aytganlaridek, ayol kishi o'qish shartmidi, o'qib olamni oberamidi, ergitilsa bo'ldi deb bola chaqasini boqadi degan fikrlar bor edi. Ana shuni salbiy va o'sha paytda ham shu fikrlarga qaramasdan o'qitilgan ayollarimizni bugungi kundagi ijobiy natijalari haqida gaplashaylik. Sizlarning davringlarda ham o'qigan va o'qimagan qizlar bo'lishgan. Bugun qanday salbiy va ijobiy natijalari bor? Ko'rinyapti. Domla aytdilarki, ayol kishi jamiyatda asosan oila bekasi. Oila bekasi farzandlarni tarbiya qilayotganda farzandning qiziqishlariga qarab u nimaga qiziqayapti, kelajakda kim bo'lmoqchiligini agar o'qimishli ayol bo'lsa, o'shani uning qiziqishlarini hammasini ko'rib chiqib, unga maslahat berib, yondoshib, ya'ni o'sha qiziqishlarni rivojlantirishga yordam beradi. Agar ayol kishi o'qimagan bo'lsa, boya yuqorida aytilgandek 4-ta sinf, boshlang'ich sinfni tugatgan bo'lsa, unday ayol asosan uy yumushlari bilan band bo'ladi. Va farzandining tarbiyasiga yetarlicha ahamiyat bermaydi, uning qiziqishlarini yoritib bera olmaydi. Bolajonlarimizda shunday kichik yoshida shunaqangi qiziqishlari bo'ladiki, biz o'ylamagan, biz yosh kattalarni xayoliga kelmagan narsalar haqida ular qiziqishi mumkin, shuni so'rashi mumkin. Agar onasi o'qimishli, ozroq bo'lsa ham ma'lumoti bor ayol bo'lsa, u albatta farzandiga buning bergan savolini salbiy ijobiy taraflarini mukammal tushuntirib bera oladi. Agar ayol o'qimagan bo'lsa, u o'sha o'zini dunyo qarashidan qisqagina lundagina qilib qandaydir bir rad javobini berib, bolasini o'zidan uzoqlashtirishi mumkin. Onadan, birinchi navbatda onadan uzoqlashgan farzand boshqa joydan shu yechimga, savolga javob axtarishni boshlaydi. Aynan o'qituvchi sifatida gender tengligida mutanosiblik sizda qay darajada, ota-onalar qay darajada farzandlarini bilim olishiga e'tibor berishyapti? Ko'proq
o'g'il bolalarning ota-onasimi yoki qizlarnimi? O'zimni kasbimdan kelib chiqqan holda shuni kuzatganmanki, hozirgi kunda, hozirgi shu rivojlanayotgan davrda ota-onalardan ozroq xursand bo'lsa ham bo'ladi. Ular ikkala farzandiga ham birdek munosabat bildirishyapti. Aytaylik, masalan, qiz bola bo'lishiga qaramasdan uning qaysidir sohada qiziqishi bo'lsa, masalan, aytaylik, rassomlikdami, she'riyatdami yoki bo'lmasam o'sha aniq fanlar, masalan, o'g'il bolalarimizga berilgan bo'lsa, aniq fanlarda ko'proq qiziqish, qizlarimizda agar qiziqish kuzatiladigan bo'lsa, hozirgi kunda ota-onalar o'sha qiziqishlarini qo'llab-quvvatlagan holatda maktabda maxsus o'sha ixtisoslashtirilgan maktablarga berishyapti. Undan tashqari yana qo'shimcha to'garaklarga berib, ularni shu ilmiy salohiyatlarini, qiziqishlarini rivojlantirib borishyapti. O'g'il bolalarda ham xuddi shunday, qizlarda ham. Lekin qizlarni hozirgi kunda ajratishmayapti. Shunisidan xursandman. Endi oliy ta'limdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsak, mana biz faoliyat yuritayotgan Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universitetida hozir kunduzgi bo'limni o'zida 24 mingdan ziyod talaba tahsil oladi. Demak, bularni 80%dan ortig'i ayollar, qizlar, yoshlar. O'zimiz faoliyat yuritayotgan xorijiy tillar fakultetida bu raqam yana ham yuqoriroq, deyarli 90%ga borib qoladi. Professor o'qituvchilar tarkibi ham shunday. Yurtboshimiz ham, tegishli vazirliklar ham, barcha mutaxassislar ta'kidlab aytayaptiki, ta'lim maktabda. Yurtboshimiz aytganlaridek, 3-yil renessans bunyodkorlari hozir maktab partasida o'tiribdi. Shuning uchun maktabga bo'lgan munosabatni o'zgartirish kerak. Endi ota-onalar, demak, jamiyatning asosiy qismi hisoblangan bu oila. Avvalo oilada bo'lish kerak ilmga, bilimga bo'lgan rag'bat. Yoshlarimiz bu berilgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalana olyaptimi yoki qadrlay olyapti, qadrlayaptimi degan savolga javob shunday bo'ladiki, umuman olganda ha. Bunda qayerdan ko'rish mumkin? Yoshlarni yil sayin oliy ta'limga bo'lgan munosabati o'zgarib borayotganligi. Xususiy oliy ta'lim muassasalari ochilib boryapti, lekin baribir davlatnikiga talab kuchli. Har yili raqobat ham kuchli. Topshirayotgan yoshlarning soni ham kuchli. Mana shundan xulosa qilib aytishimiz mumkin. Yoshlar bu yaratib berilayotgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalana olishga qattiq harakat qilishyapti. Mana shu o'zimizning xorijiy tillar fakultetida kelib 4 yil shu yerni o'zida tahsil olib ketmasdan talaba akademik mobillik degan tushuncha bor. Talaba o'zlari harakat qilib, ya'ni dunyoga yo'l ochiq. Talaba o'zi ariza berib, aksariyati qizlar turli grantlar yutib olishyapti. Biz 6 oy ba'zi hollarda to'liq akademik o'quv yiliga akademik mobillik qilib beryapmiz. Shu g'arbiy Yevropaning yetakchi davlatlariga, Angliya, Amerika universitetlariga, Sharqiy Yevropa, yaqinda mana Yevropa ittifoqiga qo'shilgan davlatlar. Yoshlarimiz yaxshi unumli foydalanishyapti. Oldinlari O'zbekiston Respublikasida 77 ta oliy ta'lim muassasasi bo'lsa, hozirgi kunda ularning soni 210 bittaga yetdi. Bu juda ham katta ko'rsatkich menimcha. Buni qamrab olishi ham kenglashgan. 20%dan 70%ga yetdi hozir. Oliy ta'lim qamrovi. Oliy ta'lim 70%ga yetdimi? Bu juda ajoyib holat. Aynan oliy ta'limdachi, oliy ta'limda genderni ahamiyati bormi ota-onalar uchun? Chunki oliy ta'lim ham har doim ham tekin bo'lavermaydi. Ko'p hollarda u pulli. Yana qizlarimiz u yerda, yigitlarimiz ham vaqtini, pulini sarflashadi. Ba'zi ota-onalar bor, olim bo'lasanmi? Bor ishla deydi. Olim bo'lasanmi? Bor ovqat qilishni o'rgan, shu kitobingni qo'l qo'lingdan deydigan ota-onalar yo'q emas-ku. Aytmoqchiman, yondashuvimizni o'zgartirishimiz kerak edi. Bizi qo'limizda tayyor oyna bor. Bu oyna xohlagan oliy o'quv yurtiga yoki maktabga yoki maktabgacha ta'lim tashkilotiga borib qarasangiz, ota-onani shu sohaga bo'lgan qiziqishi ortib borishini ko'rishimiz mumkin-da. Berkitmaymiz, oddiy misol. Toshkent shahridagi joylashgan maktabgacha ta'lim tashkilotida faoliyat yuritayotgan 10-bog'chadagi Marina opani Toshkent shahrida hamma izlaydi. Chunki Marina opa bu ideal ayol, bu zo'r dars beradi. Buni o'g'il bolani olib borish kerakmi, qiz bolani olib borish kerakmi degan gap-so'z yo'q. Faqat Marina opani izlashadi.
Chunki bu ayol o'zini ta'lim-tarbiya berishi bilan, o'zini aytaylik yuqori sifati bilan bu uje reklama ketdi. Bu ayol to'g'risida va xuddi shunday maktabga borganda ham, maktabda ham aytadi, palonchi Irina Petrovna yoki Shahzoda Alimovna juda ham yaxshi dars beradi dedi. Ana endi bolangizni bu xoh ayol kishi bo'lsin, xoh erkak kishi bo'lsin, bu o'qituvchiga berishga harakat qilasizda. Endi boyagi aytgan narsamiz gender tengligi degan narsamizni albatta bizda gender tengligi o'sha 41 ga 49 ga 51% nisbatda ayol kishi bilan erkak kishini tengligi ta'minlanishi olib qaraydigan bo'lsak, oliy o'quv yurtlariga kirish uchun bazaviy ta'lim va tarbiyani maktabgacha ta'lim bilan maktabda olinyaptida. Boya bir raqamni aytib o'tib ketdingiz. 27.7%dan 74.3%gacha maktabgacha ta'lim. 2017-yilda 5000dan ortiq, 5200dan ortiq maktabgacha ta'lim tashkiloti bo'lsa, 2024-yil 1-iyun holatiga maktabgacha ta'lim tashkilotlarining soni 29 mingtaga yetdi. Bu juda katta sakrash. 6.5-7 nisbatda ko'paydi. Ana endi u yerda ta'lim beruvchi, ta'lim tarbiya beruvchi jarayonda qatnashuvchi mutaxassislarda deyarli 90% bular ayollar. Bizda kadrlar yetishmovchiligi bor edi. Oliy ma'lumotli kadrlar yetmayapti, o'rta maxsusligilar bor, ularni o'qitish kerak. Men bularni diskriminatsiya qilib ular ishlashmaslik emas. Ana shu sohaga bo'lgan qiziqish ortib ketdi-da. Maktabgacha ta'lim yo'nalishi bo'yicha ta'lim beruvchi oliy ta'lim muassasalarida soni juda cheklangandi. 2 ta yoki 3 ta fakultet bor edi. U ham bo'lsa bor, bo'lmasa yo'q edi. Ana endi hozir xorijiy tashkilotlarni o'zini demak filiallari respublikamizda yoki respublikamizning boshqa viloyatlarida oliy ta'lim muassasalari ochilib, u yerdagi maktabgacha ta'lim yo'nalishidagi o'quvchilarning soni ortib ketdi. Ana tasavvur qiling, 28 mingta nodavlat oliy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotida o'rtacha 2 ta xodim ishlasa ham bu 56 mingta xodim ishlayapti degani. 2017-yilda shu 56 mingta xodim yo'q edi, lekin hozir 56 mingta xodimimiz bor. Ularni men oliy yoki o'rta maxsus deb ajratish niyatim yo'q, lekin aynan shu sohaga bo'lgan qiziqish ortganligi uchun ayollarimiz o'qishi ham ko'payib ketdi. Maktabgacha ta'limga bo'lgan kvota ham oshdi, to'g'rimi bular? Va ularga beriladigan ta'lim tarbiya jarayoni 4 yildan 3 yilgacha qisqartirildi. Kerak emas fanlar chiqartirildi, kerakli fanlar ortib bordi. Mana buni natijasida siz bilan biz genderlik tengligi degan narsaga yaqqol misol bo'ladigan narsalardan bittasi shu. Ya'ni oliy ta'limdan, maktabdan o'zi ta'lim olyaptimi, o'qituvchisiga taqlid qilyaptimi, oliy ta'limga borib turib, men ham o'qituvchi bo'laman, ayol kishi yoki erkak kishi, men o'qituvchi bo'laman, ustozimga o'xshab, men ham dekan bo'lmoqchiman degan mazmundagi yo'nalishda bular tenglikda demak olib ketyapti. Bugungi kunda qizlarimiz qaysi sohaga ko'proq qiziqishyapti? Birinchi savol va davomi shu savolni turmushga chiqqunga qadar o'qiyotgan qizni turmushga chiqqandan keyin o'qitmaydigan holatlar ham bo'lib qoladimi? Hayotda uchraydimi shu holatlar ham? Qizlarimiz hozir aynan biz fakultetimiz talabalari birinchi kursdan 4-chi kursgacha kuzatib boramiz ularni. Juda ham katta ishtiyoq bilan boshlashadi, chunki bizni sohamiz juda ham qiziqarli, ingliz tili. Keyin bu universitet fakultetni bitirgandan keyin men faqatgina ingliz tili ustoz emas, boshqa sohalarga ham mutaxassis sifatida ishlasam bo'ladim deyishadi. Biz buni malaka talablarida ko'rsatib qo'yganmiz. Jurnalistika sohasi bo'yicha ham yoki adabiyotshunoslik yoki tilshunoslik sohasi bo'yicha ham bemalol ketishlari mumkin. Shu bilan birga bu sohalarda misolchi bazaviy bilimni 4 yil bakalavriatni bizda olgandan keyin 2 yil magistraturani boyagi aytganimdek yo'nalishlarda davom ettirish mumkin. Ular nafaqat bizda, balki chet elga ham hozir magistratura ko'pchilik javob olib, bizga ustozlar mana sizlarni tavsiyanomalaringiz sababchi bo'lib biz hozir magistraturaga o'qishga kirdik deb bizga rahmat ham aytishadi. 3-4 yil oldin, 10 yil oldin bitirib ketgan talaba qizlarim bor, hali ham ustoz maslahatingiz kerak, bunday qilaymi deb savol berishadi, xursand bo'laman. Ba'zan shunaqa holatlar bo'ladi, bizga o'sha universitetlardan ular oliy ta'limda ham ishlarini davom ettirishyapti, maktabdan tashqari bizga rahmatlar aytishadi. Ikkinchi savolingizga esa to'g'ri, 1-2-3 kursda nisbatan
jimlik bo'ladi, chunki qizlarimiz o'qiydi. Endi 3-kursdan boshlab turib, keyin biz uje kuzatamiz qizlarda shunaqa holat bo'ladi, sovchi kelib, so'rab surishtirib, bizga murojaat qilishadi, yosh qizni ko'rsating va hokazo. Biz studentlarni doimo ogohlantirib turamiz, qizlar, sizlar o'qiyapsizlar. 4-kursdan keyin ham naborot sizlarni xuddi olmosga saqal berilsa brilliantga aylanadi-ku, xuddi shunga aylanasizlar, ya'ni ham qimmatroq bo'lasizlar. O'zingizlarni salohiyatingizga mos albatta ikkinchi juftingiz albatta topiladi. Hozir shoshmanglar. Yaxshilab biz berayotgan bilimlarni olib, mustahkamlab, sizlarga hozir imkoniyat berilyapti ham o'qib, ham ishlashga. Chunki ikkita smenda ba'zan ikkinchi smenda talabalar birinchi smenda va aksincha ishlashyapti. U yerda ko'rgan tajribasini vaziyatlardan bizga nima deydi? Muammoli vaziyatlar kelsa bizdan maslahatlar so'rashadi. Biz ham boramiz, ba'zan o'sha rahbariyatlar bilan ham shunaqa tushunmovchiliklar bo'lsa, ularni hal qilishga yordam beramiz. Turmushga chiqqandan keyin uje hozir sizlar o'zingizlarni eplayapsizlar, ilmiylarni eplayapsizlar. Yana bitta insonni mas'uliyatga olasiz, qaynota bo'ladi, ke farzandli bo'lasizlar. Ularni epla olasizlarmi? Buyog'ini tushib ketib qolmaydimi? Deb ularni oldindan ogohlantiramizda, chunki ba'zan shunaqa bo'ladi. Pushtira achki taqib qo'yishadi qizlarga. Hamma sharoit qilib beramiz, u bu deydi. Qilib berishadi ham. Shunaqa ota-onalarimiz bor, qaynonalarimiz bor. Baraka topsin. Ko'rganmiz, shunaqa tajribamda ko'rganman. Bitta qaynona va'da berib olgan ekan qizni o'qitaman deb turib, farzandli bo'lganda qishin yozin shu fakultetimizni kutubxonasida o'tirib, bolasiga qarab, tanaffusda bolasiga chiqib kelin qayerdi, yana darsga kirib ketardi. O'sha qizga biz baho qo'yganmiz, nima deb qo'yganmiz? U qiz 4ga amallab o'qigan, biz 5 qo'yganmiz. Ya'ni bir ball bo'lsan baho emas deganmiz. U qaynoningga deganmiz. Men o'sha payt bu 4-5 yil emas, ya'ni 10 yil oldingi vaziyat. O'sha qaynona mening yoshim dedi-da. O'sha qaynona ishlayotgan bo'lgandir. Chunki ularni ko'rinishlardan ishlayotgan ayol bo'lishi mumkin edi. U ishini tashab o'sha keliniga sharoit qilib berdi. Shunaqa holatlar bo'ldi-da. Hikoyangizdan etim jimirlab ketdi. Eng ko'pi qizlar o'qish jarayonida qanday muammolarga duch keladi? Hozir qizlarimiz oldingidanda bemalolroq bo'lgan, kengroq fikrli edi. Ancha muncha o'zining huquqlarini, o'z imkoniyatlarini bemalol baholay olishadi. Boy aytganimdek, hozir ham o'qishni ham, ham ishni ham eplayotgan talabalarim bor. Kontraktini o'zi to'layotgan talabalarim bor. Kontraktini to'lashdan tashqari yana ota-onamga men yordam berishim kerak deb mas'uliyatni olib, uyiga ro'zg'or yordam berayotgan qizlarimiz ham bor. Unaqa qizlarni ko'rib, men ofarin deyman-da. Men ular yoshida bunaqa narsani eplolmagan bo'lishi mumkin edi. Men ham bir qizni taniyman, 4-kurs. O'zini kontraktini to'laydi, ota-onasiga yordam beradi. Yana kamiga o'zini singlisiga o'qishga yordam berib, unga ham kontrakt to'lashga yordam beradi. Hattoki bir jamoa tashkillashtirib, u yerga qizlarni yig'ib, ularga qo'shimcha daromad topishga yordam beradigan qizlarimiz ham bor. Ta'lim tarbiya o'z nomi bilan hozir gapirib o'tganingiz alohida e'tibor berdim. Tarbiyaga ham e'tiborsiz emas ekansiz va sizga shunaqa hozir yuqorida aytib o'tganingizdek kelinlarini o'qishligiga shart-sharoit yaratib berayotgan onaxonlarimizga ham, qaynonalarimizga ham alohida minnatdorchilik bildiramiz va sizga yuzlanmoqchiman. Bugungi kunda qizlarimizga ta'lim berishligimizda ijtimoiy hayotimizda qaysi muammolarni yechimini topamiz? Ya'ni ta'lim tarbiya berganimiz evaziga, ya'ni o'qitilishi evaziga qizlarimizdan qaysi ijtimoiy hayotimizdagi muammolar yechim topadi? Agar ayol kishi vrachlarni oldiga bormoqchi bo'lsa, har qanday ayol kishi erkak vrach oldiga borganda ozgina xijolat qiladi. Shunda bizga qo'l keladi, bemalol borib, ichimizdagi dardimizni, muammoimizni ayta olganimizni bu ayol vrachlarimga ayta olamiz. Bu bitta misol. Yana maktabda ham qiz bola o'quvchilarimiz bor. Keyin baribir endi bu hozir
erkak ustozlarni ayol ustozlarni ajratib qo'ymasin. Bu yumshoqroq yondashadi ayol ustozlar. Sinf rahbarimiz maktablarda bolani tushunishga, yumshoqroq gapirishga harakat qilinadi. Baribir qiz bolani o'qigani menimcha yaxshi deb o'ylayman. Yana bitta misol keltirmoqchi edim bularni misollariga. Bizda bir ayol ustoz borlar, ona tili fandan dars beradilar. Farzandli bo'ldilar-da. Shularning qaynonalari birinchi farzandlarida ham, ikkinchi farzandlarida ham, uchinchi farzandlarida ham xuddi shu aytib bergan voqealarga o'xshab yordam berdi-da. Bemalol har xil seminarlarga bora olinglar, juda dars, zo'r dars beradilar, dars berayotganda. Eng zo'r ustozlarimizdan bittasi va buni sababchisi uylardagi oyjonlar, qaynonalar. Masalan, men o'zim ham niyat qilaman, xudo xolisi kelmasam, albatta o'qigan qizni olib beraman, chunki o'g'limga nima deydi, podjeshka bo'lishi uchun i har qanday sharoitda menga yordam berishga harakat qilaman. Gapingizni bo'laman, o'qigan qizni olib beraman deysiz. Agar o'qiyotgan qiz bo'lsa-chi? O'qigan qiz, o'qiyotgan qiz albatta, albatta olib beraman. Yana bitta narsani tushunishimiz kerak, o'qigan emas, o'qib tushungan qizlarni, o'qigan qizlarni olishimiz kerak. Shunaqanaqa ham bor-da xalq orasida. O'qishga kirsam yaxshiroq turmushga chiqaman degan masalalar ham bor-da. Faqat unaqa emas, talabalar ham bor. O'qigan qiz bo'lsa, shu gapingizga bir narsa aytmoqchiman-da. Balkim oliy o'quv yurtlari, balkim unda dars beradigan domlalar, balkim taqdir shart-sharoit deymiz-da, hamma qiz ham o'qolmaydi. Bizga berilgan ma'lumotlarga qaraganda qandolachilikka qiziqib maxsus o'quv yurtlarida o'qiyotgan qizlar bor, ular oliy o'quv yurtida o'qiyotgani yo'q. Yoki bo'lmasam soch turmaklari bo'yicha yana qiziqishadi har xil kasblarga-da. Ana shu kasblarga yo'naltirilgan qizlarimizni ham qaysidir ma'noda kamsitib qo'yishimiz kerak emas-da. Demakki, kasbiy yo'nalishiga qarab ketayotgan, chunki hamma ham o'qiydi degani emas-da. Bunga ham qarashlar haqida fikrlarni bilmoqchiman. O'quv bo'lish kerak. O'sha qandolatchi bo'lish uchun ham, zo'r stilist bo'lish uchun ham odam o'qigan bo'lish kerak, bilimli, o'zi ustida ishlaydigan, izlanadigan odam bo'lish kerak. Bu faqat oliy yurtni bitirdi degani, bu ilmli bo'lib qoldi degani emas-da. Chunki juda ko'p ba'zi birda ota-onalar bilan muloqot qilamiz, hayron qolamiz-da muloqot qilayotganda. Nahotki shu inson o'qigan deb yoki o'qimaganligi ham ba'zida bilinib qoladi, juda ham fikrlash doirasi tor. Bu ham bolaga ta'sir qiladi. Lekin bir narsani men yana aytib o'tmoqchi edim, hozirgi yoshlar bilan ishlash, masalan, ixtisoslashgan maktabda ishlayman, juda mazza. Qizlar bilan ham, bolalar bilan ham ishlash zo'r. Mana shu ochilgan maktablar, menimcha, bizani davlatimizga juda ham plus bo'ldi. O'qituvchilar ham, ustozlar ham ba'zi bolalarni bilimini ko'rib, ishlayotganini, talab qilayotgan bilimini ko'rib, biz ham o'zimizdan ustimizda ishlayapmiz-da. Menimcha juda yaxshi rivojlanyapti. Hozir hammanglar ta'lim sohasiga begona bo'lmagan insonsizlar, sizlarni ish faoliyatinglarda uchragan bo'lishi mumkin. Hozir qizlarimiz, o'g'il bolalarimizni ta'limiga muhim e'tibor berish masalasida gaplashayotganimni aytayapman. Ustoz, domla, kechirasiz, mana sharoitim mana bunday bo'lib qoldi. Mana bunday sharoitda men hozir deb o'qishni to'xtatmoqchi, tashlab ketmoqchi bo'lgan talabalar sizlarga qaysi muammolarni kelishganda qanday to'g'ri yo'nalish bergansizlar? Fakultet rahbari sifatida qabulingizga turli tuman odam keladi. Mana talabalarni o'qish davrida turmushga chiqish masalasida gapirdingiz. To'y o'tgandan keyin 3-4 kundan keyin kuyov bola keladi-da, endi domla kelishaylik deydi. Darslarga vaqtida kelib kelmay tursin, oz qoldi bitirishiga, bitirib ketsin degan gap bilan keladi. Yoki buni aksi ham ko'p, ijobiy ma'noda to'ydan keyin ham o'sha oldingi olgan majburiyatiga 100% amal qiladigan oilalar bisyor. Lekin haliga bitta ikkita kamchilik bilan kelib, shu negativ bilan keladiganlarni rezonansi juda ham katta bo'ladi-da. Jamiyatga shu ko'rinadi. Haligi karrani hammasini to'liq aytib oxirida bittasini xato qilsa, xato qilib qo'ydi-ya deb o'sha xato ko'rsatiladi-ku. Ha, faqat kamchilik ko'rinadi yutuqlarni o'rnida. Mana shunday holatlarda o'zimni tajribamda juda ham ko'p bo'lgan. Hop, turmushga chiqqan qizimizni kontraktini qayinda qayotasi to'lamayotgan yoki kuyov bola uni o'qishini cheklab qo'ygan. Shunda maksimal darajada biz harakat qilamiz.
Chunki ma'naviy, ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlarimiz bor. Ularni jalb qilamiz, tutorlarni jalb qilamiz. Mana yurt boshimiz tomonidan kiritilgan maxsus lavozim bor, tutor degan. Aslida u ham tarbiyachi, muallim. Shular orqali avvalo kuyov bolani, kerak bo'lsa qaynona qaynotasini chaqirib, aksariyat holda biz yaxshi natijaga erishamiz. Lekin kamdan kam holatlarda natijamiz salbiy tugab qoladi. Lekin shunday holatda ham agar talabamiz o'sha qiz bola o'zlashtirayotgani yaxshi, professor o'qituvchilar orasida yaxshi taqriz, o'zimizni o'zbekcha nima deymiz, tavsif berilsa, buni maksimal harakatni qilamiz, sponsor topib bo'lsa ham shuni kontraktni to'lab berishga. Rahmat. Umuman ta'lim tizimi bir necha bosqichlardan iborat. Maktabgacha ta'lim, maktab ta'limi, oliy ta'lim. Va har birida bolalarga, o'quvchilarga yondashuv har xil. Maktabgacha ta'limda yigit, ya'ni o'g'il bolalarimiz va qiz bolalarimizga beriladigan ta'limda farq bormi? Maktabgacha ta'lim o'zi nomi bilan maktabgacha ta'lim bo'lganligi uchun u yerda maktabga tayyorlov bo'ladi. Ya'ni ularda o'qitish narsa emas, asosiy yo'nalish bu tarbiyaga qaratilgan bo'ladi. Bejizga aytib o'tmaymiz, mana domla yaxshi fikrda aytdilar. 3-chi renessansni poydevorida maktabgacha ta'limdagi bolalarimiz. Ertaga ular kelajakdagi davlat rahbarlarimiz, kelajakdagi davlatimiz prokurorlari, sudyalari yoki bo'lmasa boshqa davlatlarning elchilarini yetirib chiqaradigan bir eng past quyi tizim hisoblanadi. O'sha yerdan kelib chiqamiz. Shu joyda bitta narsa borki, maktabgacha ta'lim bilan ota-onani uydagi ta'limni bir-biriga bog'lashimiz kerak-da baribir. Qush uyda ko'rganini qiladi degan narsani boyagi bergan savolingizga bog'lab ketmoqchiman opamiz javob berganda. O'qib zo'r bo'lib ketgani bilan uquv bo'lmasa u foydasi yo'q. Ertaga u uyda ko'rganini qiladi. Uydagi ijtimoiy ahvoli yaxshi bo'lmasa, ya'ni ko'rgan narsasini qilsa, men u eng nufuzli oliy o'quv yurtida o'qimaydimi? Baribir o'sha ko'rgan ishini qilib ketadi-da. Endi u bilimsiz bo'lsa ham, lekin o'quv bo'lsa, uydagi ta'lim tarbiya jarayoni, ota-onani haqiqiy bolaga beradigan tarbiyasini ko'rgan bo'ladigan bo'lsa, unda hech qachon ikkilanmaysiz. Shu oilani farzandini kelin qilishga yoki kuyov qilishga hech qachon ikkilanmaysiz. Chunki u oilani bilasiz, qanaqa ta'lim tarbiya jarayonida ketgan va o'zini qanaqa tutadi. Dunyoviy va diniy bilimlarni birgalikda olib ketamiz degan narsamizni yana bir marta qaytaraveramanda. Dunyoviy va diniy bilimlarimizni birgalikda olib ketaveringlar yaxshi bo'ladi. Bir tomonga oqsib ketadigan bo'lsak, bu bir narsaga olib keladi. Ikkinchisi yo'qotiladi. Yo'qotiladi. Ya'ni bizni nima bo'ladi? Kibr kuchayib ketadi. Mana oliy o'quv yurtlariga misol uchun mana aytyapmiz. Eng katta ijtimoiy muammo bo'lib keladigan narsalarimiz uchun talabalarimiz kelganda boshqa bir aytaylik mablag'i yuqoriroq bo'lgan talabalarimiz, ayollarimiz yoki yigitlarimiz qimmatroq mashinada yoki boshqada kelib qoladigan bo'lsa, bu ham ijtimoiy ta'siri bor talabaga. Bu ham shunga intiladi, qanaqa yo'l bilan bo'lsa ham shu narsaga erishish uchun intiladi. Bu men misol tariqasi shu narsa bo'ladi deb aytmayapman. Og'ir botadi. Yoki boya aytib o'tganimizdek, agar talaba o'zini shartnoma pulini emas, Min rahmat davlat rahbarimizga bu uchun ham imkoniyat yaratib qo'yilgan, kreditlarni ajratib qilish uchun. Lekin uni oddiy holatda yotoqxonada joy topolmasdan kvartiraga to'laydigan puli bo'lmasa-chi nima bo'ladi? Bu ham juda og'ir ahvollarga olib kelishi mumkin. O'shaning uchun yana bir marta bot-bot aytishimiz mumkin, domla ham qaytarish mumkin bu narsani. Biz munosabatimizni o'zgartirishimiz kerak, baribir. Dunyoviy va diniy bilimlarni birgalikda olib ketishimiz kerak. Ertaga birovni ayol kishi, birovni xasmi qiz bola, yigit kishi o'shani oladi. Ertaga uni hayoti zo'r bo'lib ketsa, jamiyatimiz ham gullab yashnaydi-da. Tushunarli, men mutlaq bir narsa aytaman, o'qituvchilar, ustozlar masalasida. Bugun muassasada faoliyat yuritayotgan u bog'chida bo'ladimi, maktabda bo'ladimi, oliy o'quv yurtida bo'ladimi? Bu to'g'ridan to'g'ri qizil so'z emas, u fidoiy ustoz. Bugun ishlamayotganlari fidoiy emas. U oilini bahona qilishi mumkin, bolalarini ishini bahona qilishi mumkin. Lekin bugun ishlayotganlari shunday, biz eshitganmiz hayotda maktab o'quvchilari orasida qaysidir o'quvchi katta tanaffus paytida tashqariga chiqmaydi. O'qituvchi bu holatni sezadi, e'tibor beradi. Hozir aytdingiz-ku, qaynona qaynota bilan, kuyov bilan gaplashishlar vazifalar emas.
insoniy nuqtai nazardan o'sha fidoyilarni kelib chiqqan holatda qilyapsizlarda, o'sha bolani yeyishga ichishga imkoniyati yo'q bo'lganligini sezib eshitganman shaxsan. O'qituvchi unga qanaqadir rag'bat beradi yoki yordam beradi va buni men shunaqa baholayman. Bu faqat fidoyilarni qo'lidan keladi. Kelinglar, avvalroqqa qaytamiz. Ya'ni qaysi ma'noda avvalroqqagi ta'limni bog'chadan boshlaymiz deymiz. Bog'cha maktabga, maktab oliy o'quv yurtiga, bakalavrga, bakalavr magistraturaga, magistratura ijtimoiy hayotdagi kasblarni tanlovga yetarli darajada o'quvchilarni tayyorlab bera olayaptimi? Ta'limda uzviylik va uzluksizlik tamoyili degan tushuncha bor. Bu me'yoriy huquqiy jihatdan to'liq ta'minlangan, amalda ham xuddi shunday. Hamkasbimning fikrini biroz to'ldirmoqchiman. Maktabgacha ta'limda ilgarigi yondashuv bilan hozirgi yondashuvda tubdan farq bor. Masalan, bizning davrimizda bog'chadan kelsak, dadamiz yo onamiz yo bironta yaqin qarindoshimiz, bolajon keldingmi bog'chadan? Bugun nima ovqat yeding? Abitga nima yeding? Shirinlikka nima berdi? Deb faqat shu savol bo'lardi. Hozirgi ota-onalar bog'chadan kelgandan keyin, qani bolajon, bugun nima o'rgandingiz? Biron bir harfni o'rgandingizmi? Nima she'r yodladingiz? Qanaqa o'yinchoqlar bilan o'ynadingiz? Mana maktabgacha ta'limda xorijiy til yo'lga qo'yilgan ingliz tili. Ingliz tilida bironta so'z o'rgandingizmi? Ya'ni ota-onalarda mas'uliyat kuchaygani bilan bir qatorda yondashuv ham o'zgargan. Demak, biz mana oliy ta'limda ishlaydigan mutaxassislar kutamiz. Endi xorijiy tillar nuqtai nazaridan kelib chiqib aytaman o'zimni tor mutaxassislikdan. Ingliz tilini bilish darajasi B2 bilan kelish kerak. B2 daraja. Demak, bizni bitirib ketgan o'sha xorijiy til bo'yicha mutaxassis boradigan o'rta maktab ta'limlariga boradigan mutaxassis C1 bilan ketish kerak. Endi doim ham shu ta'minlanyaptimi? Ba'zi hollarda yo'q. Sabab super kontrakt degan narsa bor. Super kontrakt. Buni men aytgan bo'lardim pedagogika sohasiga, meditsina sohasiga va huquq, yuridika, demak, mana arxitekturani aytasiz, shu sohalarga super kontrakt degan tushunchani yo'qotish kerak. Bundan kelib chiqadigan, endi bundoqda mana super kontrakt bilan 10 barobarini to'laydi. Birinchi kursdan keyin biz deganlar bitta men emas, hamma boramiz o'sha prorektorlarning oldiga. Biz tozalab olaylik. Super kontraktga kirdi. Mana bular B2 yo'q, 0 daraja bilan kelgan. 4 yil o'qiydigan bo'lsa B2 ga erishsa, agar bu juda ham katta yutuq bo'ladi. Natija emas-da. Natija emas bu. Shu 56.7 balldan yuqori bo'lsa, olaversin degan narsa ko'p hollarda mana shu salbiy natijaga olib kelib qo'yadi. Xo'p, qarang, hozir bitta narsa qiziqib qoldim-da, faqat to'g'ri qabul qilinglar. Bugun sizlar bugungi ta'limda ta'lim olganlar emassizlar. Sizlar bugun bir joyni egasi bo'lib turibsizlar. Lekin bugungi yangicha yondashuvdagi ta'lim olayotganlar sizlarni erishgan natijangizdan yuqoriroqni erishishlari kerak va shart. Bugun shundaymi? Shart-sharoitimizdagi talabalarimiz, o'quvchilarimiz shundaymi? Haqiqatdan ham ertaga kelajakda sizlardan yaxshi natija ko'rsatishadi deb ayta olasizlarmi? Ko'rsatishadi. Bizdagi davlatimizda yaratilgan sharoit anchuncha davlat rivojlanayotgan davlatlarda yo'q bu narsa. Sizlar bizlarnikidan unday emas edi. Yo'q, bunaqa narsa yo'q edi. Yana bir marta boyiga aytayapman, qaytaravermaydi menlar faqat. Bu ota-onani uydagi muhitga bog'liqda, bekorga aytmayapmiz. Otasi ham, onasi ham ma'lumotli bo'lsa, bu bolani o'sha oliy ma'lumotli qilishga qaratadi albatta. Doirachi o'g'lini doirachi qilishga harakat qiladi, o'qituvchi o'g'lini o'qituvchi qilishga harakat qiladi. Meditsina sohasidagi xodim o'zini meditsina qilishga yoki bolani o'zini qiziqishiga qarab yo'naltirishga harakat qiladi. Mana boyagi savolingiz. Maktabgacha ta'lim sohasidagi yondashuv domla aytgandek, hozir men degan konsepsiya bilan ishlayapti-da. Bolani tashlab qo'yadi. Bu o'sha 5 ta o'quv markazi deymiz. O'sha o'quv markazidagi o'zining yo'nalishiga borib turib, "Sen sartarosh bo'lasan" desa, bu sartarosh bo'lmaydi-da. Bu borib turib, o'sha harbiy yo'nalish bo'yicha ketyaptimi? O'sha yerdagi bolani iqtidorini
to'ldirib borib, bu bola kelajakda harbiy yo'nalishdagi mutaxassis bo'ladi degan yozuv bilan opalarimizga olib chiqadi. Va o'sha yo'nalishda tarbiyani olgandan keyin ta'limga o'tadi. Ta'limga o'tgandan keyin mukammallashtirish uchun domlani qo'liga o'tadi. Misol uchun bu sharoitlarimiz bor, hammasi zo'r, faqat buni natijasini olishimiz uchun biz munosabatimizni o'zgartirishimiz kerak. Bo'ldi, sarqitlarni, eski narsani yo'qotishimiz kerak. Bu bola ertaga kim bo'lardi yoki qiz bola ertaga o'qigandan keyin turmushga chiqsa nima bo'lar degan narsani yo'qotishimiz kerak. Bitta joyda ozgina qo'shimcha qilib ketaman, o'qigan odamni farzandi o'qigan bo'ladi degan fikringizga. O'qimagan odamlarni farzandi ham ba'zi bir o'qigan odamlar farzandidan ko'ra yaxshi natijada. Men u narsani aytmoqchi emasman. Oliy ma'lumotli bo'lgan odamni farzandi albatta oliy ma'lumotli bo'lishga ota-ona intiladi demoqchiman. Oliy ma'lumotsiz bo'lgan odamni bolasi oliy ma'lumotsiz bo'ladi degan narsa emas. Chunki ko'p farzandli, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan ayollarimiz bor. Bularga imtiyoz va preferensiyalar berilgan. Oliy o'quvchilarga kirish bo'yicha yoki bo'lmasa mana undan ham tashqari mana boy aytib o'tdim. Maktabgacha ta'lim tashkilotida ishlaydigan o'rta maxsus talabalarimizga Maktabgacha ta'lim vazirligi, sobiq Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan tavsiya sifatida ularga grant yo'nalishi bo'yicha tavsiyalar beriladi. Oliy ma'lumotli qilish uchun yoki malakasini qayta ixtisoslashtirish uchun ham ularga yo'nalish berilgan. Bularda berilgan imtiyoz preferensiyalar adashmasam davlatimiz rahbari chiqarayotgan har 5ta qarordan bittasida ijtimoiy himoyaga muhtoj yoki bo'lmasa temir daftarda yoki o'qish ilinjida yuqori bo'lgan ayollarimizga berilgan imtiyozlar shu qarorlarda o'zi aks etib o'tgan. Keyin yana adashmasam foizsiz oliy ta'lim uchun kreditlar mavjud. Masalan, men o'zimdan kelib chiqadigan bo'lsam, men fransuz filologiyasini tugatganman. Endi oilaviy sharoitiga uzoqligi bo'lgan sababli maktab fransuz tili bo'yicha ixtisoslashgan maktab uzoqligi bo'lgan sababli imkoniyatim bo'lmagan ishlashga. Lekin rus tilini bilganim uchun qayta tayyorlovdan o'tib, hozirgi kunda rus tilidan dars beraman. Azizaxon qizim, men Abduvali akaga va'da berib qo'yganman, seni o'shanga uzataman deganga o'xshab, yoki o'g'liga palonchi va'da berib o'xshagan bir qarash bor edi. O'g'il bolalar masalasiga o'tadigan bo'lsak, ota o'g'lini misol uchun deylik, tibbiyot xodimi bo'lishni xolayapti. Bo'ldi, sen tibbiyot xodimi bo'lishing kerak deb qarashimiz kerakmi? Yo'q, qanday yo'nalishga solish mumkin o'g'il bolani ta'limida? Shu haqida ham gaplashaylik. Bugun o'g'il bolalarimiz qizlarga nisbatan haqiqatdan olaylik, maktab davrida nisbiy holatni olayapman. Biroz qizlardan qaraganda oqsoqroq, o'yinqaroqroq o'xshaydi nazarimda. Shu o'g'il bolalarimizni ham to'g'ri yo'nalishga solish uchun qanday maslahatlar bera olasizlar ta'lim sohasida? Men o'zimda sohamdan kelib chiqqan holatda mana maktabda o'qituvchiman. Maktabda o'zimda o'quvchilarim orasida juda ham ko'p shunday holatlarni ko'rganman. Bir bola bor, 9-sinf o'quvchisi edi, juda ham futbolga qiziqardi. Juda ham qiziqardi, lekin ota-onasi bunga qarshi edi. Chunki bolani asosiy o'qishi qolib ketyapti, futbolga qiziqyapti, darsda yaxshi qatnashmayapti deb shunaqangi qarshiliklar qilishgan edi. Keyin bolani o'zi bilan gaplashdim, birinchi navbatda o'tirib, yaxshilab uni fikrlarini bildimda, keyin ota-onasini chaqirtirdimda, ota-onasi bilan ham gaplashdim va ularga bolani qiziqishi shunda dunyo futbolchilardan misol qilib keltirdik. Ularni masalan yashash sharoitlari, mayli shularda bo'lmasa ham shulardan kam bo'lmaydi-ku degan fikrlarni bildirib, ular bilan gaplashib, bolani o'sha qiziqishiga qarab futbol maktabiga joylashtirishdi. U bola hozirgi kunda shu futbol maktabiga qatnayapti va uni o'sha orzu-havasi amalga oshganligi sababli u endi maktabga ham qiziqayapti. O'sha o'qituvchi sabab bo'lib, uni o'qishga ham qiziqishini uyg'otdi. Muhabbat paydo bo'ldi. Da, muhabbat paydo boshida to'g'risi uni xohishiga qarshi hamma borganligi uchun u hech narsa qilmay qo'ydi. Darsga ham kelmadi, shunday bir xunuk holatlar bo'ldiki, o'qituvchilarga ham gap qaytaradigan bo'ldi. Boyagi fan o'qituvchilari sinf rahbariga borib, sho'xlik qilyapti, quloq solmayapti, aytganini qilmayapti, vazifani bajarmayapti, kitobi yo'q, daftari yo'q degan muammolar bilan chiqadigan bo'ldi. O'sha bolani qiziqishiga qarab, ota-ona bilan gaplashib, buni yo'nalishini qo'llab-quvvatlaganligi sababli hozirgi kunda endi bola xursand. U ishda ham uddasini chiqaryapti. Bunisini ham maktabda ham davom ettiryapti va futbol jamoasiga ham borib, u yerda ham chiroyli natijalar ko'rsatdi. Keling, hammalarga men shu savol qisqaroq berib qo'yaylik. Farzandini tanlovini ortidan ota-onalarmi
ergashish kerak yoki ota-ona ergashtirish kerakmi o'g'il bolani ortida? Ta'lim sohasida. Marhamat, hammangiz o'zingizlar fikr aytinglar. Endi ba'zida yoshlarimiz hali nima deydi, yo'nalishni aniqlab olmagan bo'ladi-da. Ba'zida ota-ona ham yordam berib, turtki bersa, shunaqa yoshlar borki, voy odamga rahmat, oyimga rahmat, shu yo'nalishda qiynalayotganimda yo'nalishimni topib berdi degan yoshlarimiz ham kam emas. Xo'p, aynan yigitlarimizni kasb tanlashiga, ta'limiga qanday yondoshishimiz kerak? Marhamat. Qanday qiziqtirishimiz kerak? Yana bilasizmi, mana bugungi mavzuyimizdan kelib chiqqan holatda o'sha qizlarga bo'lgan ta'limiga bo'lgan e'tibordan kelib chiqqan holatda agar onasi haqiqatdan ham shu o'qimishli, bir dunyo qarashi keng ayol bo'lsa, u bolasini qiziqishiga yordam beradi, yo'naltiradi. O'g'il bola yoki qiz bola qaysi yo'nalishida ota-onaning roli deydigan bo'lsa, birinchi o'rinda men bolani o'zini qiziqishini birinchi o'ringa qo'yardim. Yaqinda bir odam bilan suhbatlashib qolganimda shunday fikr bildirdi. Aka, ishoning, bugungi kunda biz avvalgi tarixiy podshohlardan ko'ra yaxshi yashayapmiz deydi. Haqiqatan davlat tarafidan berilgan imtiyozlar, imkoniyatlardan to'g'ri foydalanaylik va o'g'lingizni, qizingizni ta'limiga alohida e'tibor berishingizni iltimos qilgan bo'lardim ota-onalarimizdan. Va bugungi ishtirokchilarimiz ham o'zlarini farzandlariga ko'rgan munosib ko'rganlarini natijasini tez orada ko'rishliklarini tilab qolamiz. Yoshlar telekanali Rostini ayting tok shousi edi. Salomat bo'ling.